Qani endi Ketamiz. No yangiliklar bor, Azamat? Yangilik ko'p. Endi avvalambor birinchi salomlashaylik. Assalomu alaykum, Cho'xtil kanal obunachilari. Sizlarni kirib kelgan Ro'zai Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Shu ro'za oyi munosabati bilan, og'a, biza Ramazon haftaligi degan aksiyaga start berdik. Shuni hozir siz bilan bir chetdan obunachilarimizni tanishtirib chiqamiz, xudo xohlasa, og'a. Mana shuni yangiliklar bor. Azamatda. Endi ejashaman. Yo, og'am, siz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Cho'xtil obunachilari, yaxshimisizlar? Sog'liqlar yaxshimi? Ro'zai Ramazonlar bilan charchamin yuribmisizlar? Yana biza bugun Texno bozorga keldik. Izzatbekni shu taklifina binoan bu yerda katta shu bir aksiya qo'yib berdilar, ya'ni Ramazon haftaligi munosabati bilan chegirmalarni e'lon qilish uchun bugun sizlarga shu videolarimizni qilyapmiz. Bu yerni endi hamma biladi, bilmasangizlar ham yana bir marta tushuntirib o'tamiz. Yonboshlarimizda Darital, bu yon tarafda park, to'g'rilarimizda BYD avtosaloni. Shuni to'g'risida joylashgan Texno bozorda hozir maishiy texnikalar скидка ga ketib turibdi. Hafta, bir hafta davomida Bir bo'ladimi? hafta davomida. Bir hafta bo'ladi. Bir hafta davomida. Kunini ham Bo'ldi. aytamiz, Nima 15. uchun bir oy qo'ymadingizlar buni? Yo'q, shu Ramazon haftaligi deb Haftaligi, ha? nom berdik, og'a. 15-mart. Скидка lar katta bo'ladimi? Xudo xohlasa, hozir bir yan chetdan ko'rsatib o'tamiz. Asa unda giramiz. Yetishgacha. Mana bu videoni teyinda ham lokatsiyalarni qoldiramiz. Telefon nomerlarini, ay, telefonlara javob Telefonlara- berib. Ana, o telefonlar ham полный javob beramiz. Deganlar. Qaysidan boshlaymiz? Qaysi tarafda? Bu yerda turibmi? Ova. Так, Qarang, shunda og'a, bu kullerlara kullerlara скидка lar ketdi, ha? Ma'lum bir foiz chegirma aytganmiz. Yana masalan, ina mana ina. Gangada ko'rsating yana 1 million 580 ming so'm sotilgan. 37% скидка mi bu? 37% скидка ga tushdi bu. Yana naqd pula 995 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi. 3 1 yil million garantiyali. 580 mingdan 995 mingga tushdi. Tushdi, og'a. To'g'rimi? Ha, количество Bular tushmadimi yetarli, yana qarang, bular? og'a. Bular ham 20% chegirmasi bor, og'a. Bu o'zi yopishtirish. Hali yopishtirmadi. Endi yopishtirib turibsizlar. Bugunni o'zida getdi, yangi ochliq bilan. Qachon boshlandi bu haftalik? Bu oqshom boshlandi. Oqshom boshlandi. Oqshom Shunda demak boshlandi. hozir 6 kun vaqtimiz bor. 6 kun vaqt Срочно bor. chiqarish kerak Срочно ekan chiqarish bunda. kerak bu videoni, og'a. Xo'p, asa tez-tez o'tirib Shular chiqamiz. toza kelgan. Ina bular TCL lar 30%, ina 1 million 870 sotilgan, mana ichi te холодильник lisi 1 million 300 dan beriladi. Ina shunday ketaveradi, og'a. Hammasida bor. Buni endi yopishtirib успеть Faqat etolmadik. kullerlara qo'ydingizlarmi? Yo'q, ketdik. Bu yoqda qiziqlar bor, bu yoqda. Endi морозильник lar Odamlar bor. ko'payibdi rasmiy. Ha, морозильник lar yana. Морозильник lar. Морозильник ham yana sandiq qiyla 4 million 340 sotilgan, 3 million 470 ming so'm beriladi endi. 20%. Buni ha, ruchkasi bu yoqda Ruchkasi ekan. Ha? ikkan chetdan, Ha, ikkan sandiqlar chetda bor. ekan. 4 million 340 ming so'mdan sotilgan, 3 million 472 ming Bu so'm Clio'niki, bu LG motor qo'yilgan. скидка ketdi. Bu minus 25%, Bu ha? minus 25%, 8600 sotilgan, 6 million 450 ming so'mga kelib xarid etsalar bo'ladi yana. Premierniki bu, og'a. Keyin keling, og'a, bunda sezon saylamas konditsionerlardan boshlaymiz endi, og'a. Xo'p. Sezon saylamas-ku bular. Qarang, дополнительный teni bor. O'zi почти, qarang, 20% dan bu yerda 30% gacha bularga chegirma e'lon qilingan aksiya. Ina bu ina. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu şoktunu nerede görüyorsun malı yanında yine. Yaxshimisiz? Sağlıklar. Reklamada bir görelim yine. Saklamısınız. Şu adı kaytıyı verin yanında değil mi, şaşlı oladı değil mi? Bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi, Yaxshi. Bayramlar bilan. Shukur, rahmat. Yaxshimisiz? Qani, nelardan geldiniz endi? G'aybudan geldi. G'aybudan geldiniz. Yaxshi, nima oldingiz? Şimdi xudo xohlasa alacakmiz yine пылесос bilan. Пылесос? Metropga. Ha, chegirmaga tushgandan olyaptirmisiz? Endi chegirma bu arada tuttu. Bilmem hali endi hali hisoblashganda bilamiz endi xudo xohlasa. Lotereya o'ynatasizlarmi? Endi hozir Bormi? chegirmadagilari lotereya yo'q. Siz oldingizda ne tutdik endi? Qilib beramiz. Lotereya o'ynab bering. Vaqtiyani like basam Ya. da sho'xtil deb bo'lmasa ne aytaman ona. Bo'ldi, bo'ldi. Холодильник o'tib ketishingiz mumkin bemalol. Qo'sh salaymi xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Yaxshi. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yine hamma shu yerda obunachilarimiz. Hamma obunachilarimiz shu yerda ekan o'zi. Qarang, Zifter дополнительный teni bor, obunachilar. 135 voltdan 260 voltgacha o'zida volt kontrol bo'ladi. Ya'ni tok ham saylamaydi. Tok past bo'lsa ham ishlab Past turaveradi. bo'lsa ham Sovutadi ham, ishlayveradi. qizdiradi ham, ha? Sovutadi ham, qizdiradi ham, teni bor. DC inverter bu degani hozir limit qo'yilgan qaxi 25-30 foizgacha tokdan tejab beradi. Yo'q, Tokdan ekonom etib beradi obunachilar. И qarang, 5 million 280 ming so'm sotilgan bu yana 30% chegirmada turibdi. 3 million 696 ming so'm доставка, установка si bilan xarid etsalar bo'ladi. 3 million 696 ming. 3 million 696 ming so'm, доставка, установка lar bilan xaritatsiyalar bo'ladi. Qarang, bunda 18lik rus kompaniyani konditsioneri bor. Bunda Wi-Fi rejimi bor, ночной rejimi bor, R32 freonda bor, DC invertorga qarang. 7 million 950 ming so'm sotilgan, 25% chegirmaga tushgan ma'ga. 5 million 962 ming so'mdan доставка, установка lar bilan xaritatsiyalar bo'ladi. Eng ko'pi necha Eng foizga ko'pi tushib 30 foizgacha 30, konditsioner tushgan havo. Hafta 30, davomida 25 bo'ladi bu. Hafta davomida bo'ladi. Yana yozib ham qo'yibmiz yana. Ramazon haftaligi aksiyamiz bu yana. Xudo xohlasa kelib foydalanganlar. Bu Ramazon haftaligida ham kattalardan ham Kattalardan oqqasa ham bo'ladi ekan. oqqasa bo'ladi ekan, yana. Yana 15 million 800 ming so'mlik 11 million 850 mingga tushib turibdi. 25 4 foiz million. chegirmada. Доставка, установка si ham bor yana 4 aytganda. million скидка da turibdi yana. Bu og'a Seventage brendiniki, buni bilgan biladi. Вообще zo'r narsa bu og'a. Full DC inverter bu. Buni dolonni mushuna qo'yadi-ku og'a. Dolonni mushuna qo'yib, yonida bir salfetka ham olib o'tirish kerakda og'a. Bu Necha? yig'latib beradigan konditsionerdan og'a. Shunday issini zo'r beradi og'a. 70-80 kvadratdan teni bor xudo qizdirib tashlaydi. Yig'lamaydi odamlar bo'lsa ha. Yig'lamaydi odamlar, yig'latadi o'zi og'a. Yig'lab o'tiradi qisini. Salfetka bilan siyirib. Gap ko'p sizlarda. Keyin bunda Monix bog'i. Monix ham zo'r narsa. Monix sal arzonroq yuradi. Buni brend bo'lganligi uchun, lekin bunda ham дополнительный ten bor. Bu full DC inverter eng zo'ri. Sensor o'xshaydi, Bu sensor knopkalari. Управление bor. 25% chegirmaga tushdi. Obunachilar, 14 million 360 ming so'm sotilgan, 10 million 770 ming so'mdan kelib доставка, установка lari bilan xarid etadilar og'a. Yana yo'q, 10 millionlik yo'qmi degan mijozlarimiz uchun Immerniki Toshiba GMCC motor bo'ladi. Bu 20% chegirmada yana 12 million 800 sotilgan, 10 million 240 ming so'm доставка, установка lar bilan beramiz og'a. Yana 10 million. Bularni ya deshanda turadigan ya parriklari ulli bo'ladi. Ha, ulli bo'ladi bularniki og'a. Bu kolonnaniki ulli bo'ladi yani. Ish konditsionerlarni ham yana hammasini yana 20%, E, kotyollar ham 25%. aytyapmiz-da? Kotyol ham aytyapmiz. Viessmann, ha? Viessmann турецкий bu. Bu Hamma maqtaydimi Viessmannni? Ha, 14 million 400 sotilib turibdi, 20% chegirmaga tushgan bor, 11 million bo'ladi bu og'a. 11 11,5 million bor. Keyin bunda og'a bir zo'r narsa bor. Мясорубка. Мясорубка. Go'sht maydalagich. Go'sht maydalagich. Qarang og'a, 810 ming so'm sotilgan, 810 ming so'm 324 ta 324 ming so'mdan bu narsalar kelib xarid etsangizlar bo'ladi yana. Ya o'zi qimmatlatib qo'ymadingizlarmi ya? Yo'q. Shunchalik скидка 810 ming so'm avval sotilgan. 60% ku bu 60% скидка si. Chegirmada kelib turib 324 ming so'mdan xarid etsangizlar bo'ladi. Bir hafta davomida kelaverasizlar bemalol. Hammaga Bormi? Yetadi, bor. Yetirib beramiz xudo xohlasa. Qani, to'xtatib tur. Yishumadi? Nishon. 810 ming. Ova 810 mingdan turgan ekan. Pechkalarimiz ham yana 50%, 25%, yana 50%, 910 ming so'm sotilgan. 455 ming. Minus 50% da 455 ming so'm original 3 yil garantiyali yana spirallar ham original bo'ladi. Mana qarang, спокойно kirib chiqadi og'a. 2-4 mushlisi bo'ladi mana yana. Garantiyasi ham официальный bo'ladi. Keyin ham bular yana 25% chegirmada 1 million 100 sotilgan, 825 ming so'mga 25% chegirmada xarid etsalar bo'ladi yana. Bu naqd pulami yo bo'lib Naqd bersam pula, bu bo'laveradimi? Faqat naqd pula amal qiladi. Naqd pula? Faqat naqd pula ustunda. Bo'lib bersa bo'lmaymi? Bo'lib bersa, yana bu bahoda amal qiladi. 910 mingdan 910 mingdan bo'ladi. Amal qiladi. И keyin mebelni Gaz plitalar ham yetibdi yana, Mebelni gaz, встроенный keyin духовка lar ham yetib turibdi yana. Masalan, yana 3 million 250 ming so'm sotilib turgan Hisense'niki 25% chegirmada 2 million 400 ming so'mdan kelib xarid etsalar oladi. 3 yil Necha garantiya. ishlab turibsizlar endi? Azonda soat 9dan kechki 10gacha ochiq qoladi. Shanba vaqti. Hamma vaqt rejimda yetib turibdi yana. Bular ham yana 20% hammasini Bular chegirma. Спичка lari bor. Hammasida спичка. Hammasida bor Hammasida ekan. Gaz kontrol спичка si bor. Zo'r narsa. Shu встроенный qo'ysangizlar, uncha kir ham bo'lmaydi, shirp sirp sirp tashlayversan buni. Ha. Oynali xillar ham bor sizlarda, ha? Oynali xiynilsi hozir 90liki bor. 90lik. Ha, bu yoqda ko'p, выбор ko'p, kelaveradi yana. yana. Bari nerede полка da bor bulardan. Endi 90lik aynali. Bom Ramazon haftaligi. Ramazon haftaligi aksiyasida 3 million 250 ming, 2 million 600 ming, ha? 2 million 600 ga tushgan. Turibdi. Вытяжка lar ham hammasini 25%, 20% chegirmayni. 1 million 395 ming so'm aynan Seventechni turbo motorlisini olsa bo'ladi. Televizorlarga qo'ymadingizlarmi? Televizorlar ham qo'yilgan og'a. Hozir ko'rsatamiz. Buni ko'rsataylik og'a. Матовый Bu rangda. Черный матовый. Bu Brusa brend, bu Brusa brend bilgan biladi. Российский Rossiyaniki. brend og'a. Lekin buni Hozir сборка si chiqaradi bu. Turkiya og'a. Yo'q, a? Сборка Turkiya bu. Gaz kontrol спичка si, духовка ni grili bor, og'a, ventilyatori ham bor, bor, свет i bor, hamma narsasi bor. Bu full versiyasi bor, og'a. Чисто турецкий сборка, u taymeri bor. Taymer ham bor ekan. Ey, jonli. Taymer yana içinde yana 2 dana 4 mushlis bo'ladi. Bir qo'yni yersa bo'ladi Bir qo'yni polni yarasa oladi. Qarang, 9 million 260 ming sotilgan ina 20% chegirmada 7 million 408 ming so'mga xarid etsa oladi. Ikkinchi bunda бюджетный variant gazam bor. Bu ham 3 yil garantiyali Ferre kompaniyaniki, духовка si dapasi pastda gazda ishlaydi. Og'a, buni бюджетный variant bo'lganligi sababi bunda gaz kontrol bilan Gaz kontrol спичка bor yo'q. ekan. Yo'q, Yo, gaz ina kontrol bunda yo'q. italab netadi uni? Yo'q, italab o'zi hammasi shunday. Ha, bu защитник, предохранитель. Bir shu narsalar yo'q. Qarang. 90 ming, Ha. 1 million 792 mingga tushdi. 25% chegirmada 1 million 792 ming so'mga xarid etsalar bo'ladi. Количество hammaga yetadi, xudo xohlasa. Kelaveradilar bemalol. И keyin og'a bu yoqda Kirmoshillar yetdi. Kirmoshillar, ima qarang og'a, 6 kilolik Monix kompaniyaniki og'a pol avtomatni pulida turibdi og'a. Inverter motor 10 yil motorini 3 yil o'zine garantiyaga Monix kompaniya chichi original narsasi og'a 27% chegirmada turibdi. 3 million 290 sotilgan 2 million 400 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi. Количество yetadi deyman-ku, shu bir hafta qo'ydikmi yetadi hammaga. 100 dan ziyodi bor bundan. Xudo Xudo xohlasa yetirib bo'lsam beramiz. Hammasini yozib olasizlar, reysga Onlayn xarid etsalar ham bo'lar, Hamma bemalol mesh telefon. Texnikalar доставка boradi. Hammasini bor. Доставка бесплатно. Yo'q, man 6 emas, 7 kiloligi kerak dedilar, bunda 7 kiloligi bor. 30% chegirmada 3 million 690 ming so'm sotilib turibdi, obunachilar. 30% chegirmada 2 million 583 ming so'mdan kelib bemalol xarid etsangizlar bo'ladi. Original, чистый 3 yil garantiyali kir mashina. Avtomat. Ina bola dam olming gaplar turibdi. Shuning uchun sizlar ham dam olming turib, to'g'ri kelib olib ketishlaringiz kerak. Ketish kerak. Nechun desa bir haftada успеть etib qolishlaringiz kerak-da. Voy. Shundan chiqarib yedingmi sen ya пылесос larni yuvib? Yo'q, imunda og'a. Bundan chiqarib yuboring, a? Shu aytaman-ku, yo'q, 7 emas, 10 kilo kerak dedilar-ku. Ya одеяло larni, ya qalin-qalin kurtkalarni yuvib beradigan ina shu og'a. Ha. Yuvaman degan kir mashina bilan. Seventage brendiniki inverter motor. Bora 3 bora yil, ketdi, 3 yil официальный garantiyasi bor, E3 plus. Og'a, 35% bu скидка bo'lib 35% скидка da bu 40% chegirmada yana buni ko'rsatingadi. Ikkisi Buni bir narsa. arzonlashtirib Ikkisi beribsizlar bir buni. Narsa. Oq цвет borligi uchun bu arzonroq yuradi og'a. 40% chegirmada 6,5 Yana soat arzonroq yurgandan tashqari 40% ham aytib beribsizlar. 40% og'a. 6 million 500 ming 3 million 900 ga tushib ketdi. Tushdi. 10 kiloligina. Ichini barabanni ko'rsating yana. Katta bo'ladi yana. Yo'q, mana bunday цвет i kerak desalar, yana buni yana 35% chegirmada yana 4 million 329 ming so'm xarid etsalar bo'ladi. Garantiyalari Bemalol bilan garantiyasi hammasi bor. Официальный bo'ladi. Ertang bir gap bo'ladigan bo'lsa, biza печать bosib beramiz. Shu orqali borib uyini tuzatib berib ketadi. Buni oynaki sal boshqacharoq deyman. O, bu buni funksiyasi sal kuchliroq bunaqa. Bu ham Seventage brendiniki. Bu DD motor bo'ladi-da, shuning uchun sal qimmatroq yuradi. DD motorda yana уже LG motor, прямой motordan bular. 10 kilolik, ha? 25% chegirmada bu. Bu энергосберегающий o'xshaydi. E3 plus bu hammasi E3 plus bo'ladi o'zi. Доставка установка lari бесплатный bo'ladi og'a. Bu Kir mashinadan chegirmada установка odamlar. etib berasizlar Kir mashinam o'zlaringiz. Joylari tayyor bo'lsa, olib borib qo'yib beradilar. Og'a, LG'lari yo'q maksad dedilar-ku ko'p odam. Ha. Ko'p kommentariy oladi-ku LG 65lik. Bu 8 seriyasi bu 8000 model Nerni сборка si bu? 24 yil. Bu Indoneziya сборка, чистый original LG'ni o'zi Magic Control, голосовой hamma narsalari bor ina. 11 million 990 ming so'm sotilgan ina. 25% chegirmada 8 million 992 ming so'mga xarid etsalar bo'ladi. Bir haftadan keyin yana Bir haftadan 11 keyin million yana 11 million 990 ming so'm 990 bo'ladi turadi, ha? Mana o'lmang. Yo'q, mana ulug'roq LG kerak desalar, endi 75lik LG ham bor. 75lik LG'ni hozir Bu ochdik buni. 20 million bo'ladi bu. Ova, bu oqshomdan beri bir 6-7sini sotdik buni. Hozir yana keldi. Yana ochib qo'ydik. Ценник lari oyda turibdi. Mazza Joyini narsadan qo'yamiz. aynan bu. 19 million 100 ming so'm sotilib turibdi bu narsa. 19 million 100 ming so'm. Bu narsani 30% chegirmada turibdi. 13 million 370 ming so'm chiqadi bu. 75lik. Indoneziya shu. O 65lik, bu 75lik. Bu yana Toshiba. Bu kompaniyani bilgan biladi yana. Bu Китай сборка. Китай сборка 12 million 500 sotilib turibdi yana buni 30% chegirmada bor mana. 8 million 750 ming so'mdan xarid etsalar bo'ladi yana. Olib borib uyina доставка etib beriladi. Доставка бесплатный Xorazm bo'ylab Qoraqalpog'iston, Beruniy 4 kilocha бесплатный. Katta TCL Night endi buni. Bu 30 katta millionlik 22 million 500 ming so'mga tushgan. 25% chegirmada. 25% скидка da. Bu kolam 2 metrdan ziyod og'a. Kinoteatr. Buni kinoteatrdan Buni qo'yib bersa, kinoteatr ham bor. Uni qo'ysa вообще zo'r Necha bu. so'm bu? U 4,5 million atrofi chiqadi. 4,5 million. Necha kolonkasi bor? 4 bo'ladi. 4 kolonkasi bor, bir DVDsi bor, keyin basi bor отдельный. 4 divanni mashina qo'yib qo'ysa, maza qilib kino ko'rib o'tiraverasiz. Bu televizor og'a dim zo'r televizor ekan. Tunin futbol ko'rdik, bunda o'tirib qichqirtirib beradi bu sistema. Sen stadion ichida o'tirgan, stadion ichida o'tirgan hisoblaysiz, aziza. Qarang, keyinda 55liklarni 55lik 25% chegirmada bu Skyworth kompaniyani 55lik голосовой 4K hamma narsalari bor bunaqa. 5 million 290 ming so'm sotilgan, yana 3 million 965 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi, dostavkalar ichida bo'ladi. Keyin 1.10lik og'ayna. 1.10lik Monix'ni televizori smart, bu ham internetda chiqadi, полный hamma narsasi bor. 3 million 350 sotilgan, 40% chegirmada 1 million 990 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi. Smarti bor. Smarti bor. YouTube'ga kiradi, полный hamma narsasi bor. Yaxshi. Bu ne uchun qimmat bu ey? Bu Samsung. Bu mana ham arzon ko'pimiz 20% chegirmada 5 million 480 ming so'm sotilib turibdi og'a. Eng kami 6 million 500 sotilganman bu. O'zbekiston sborkami? Bu O'zbekiston sborka bo'ladi. Samsung'u чистый original o'zi og'a. Bu o'rtada Samsung deb yozaveradilar, bera chiqaribdilar. Chetdan yonbosh og'ani chiqardi. Холодильникlar ketdi bu yoqda. Холодильникlar. Bu qara, mebellar ham скидка qo'ydi. Mebellarimiz скидка bor, video davomida ko'rsatib o'tamiz. Uni mebelni Amirbek bor, Amirbekni o'zi ko'rsatadi xudo xohlasa. Bu yerda yana LG lar скидка da turibdi. 11 million 200 559 degan model, mana bilgan biladi. 8 million 960 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi. Axir men buni uyda ko'p ko'pman. Bundanmi? Ava shundan Keyin shunday rangdan ko'p ko'pman yana. Bunda bir zo'ri tushib turibdi, zo'r скидка ya. Yana. Qaysinisi? Bormi uyda debdi. Bundan Arg'i berdik, kvartirada. qarasin. Zo'r narsa ekan ish, ey, вообще dahshat. Kalonniy 7 стекло. million 510 ming shu vaqtda necha edi bu? 6 millionmi? Shu vaqtda 7 millionmi? 6,5 mi 7ga berdik size. Yozda oldim. 5 million 257 mingga tushibdi yana. Aynen. İçem zo'rdan buni yana. Кухня ni ochib turadi ekan axir. Vinni polkalari bor, flap sovutadi, zamonaviy texnologiya invertor bilan jihozlangan og'a. Orqacha qo'ydik buni. Keyin bu yoqda og'a Hitachilar bor yana, bular ham zo'r скидка yetib. Oh, ino bu toza холодильник. Toza холодильник. Bundan ko'rmadik. Buni ko'rib chiqamiz. Yana bu qo'yadigan vajlar ham bor ekan yana. Tailand сборка bo'ladi bu og'a. Tailand Tailand bo'ladi. Keng bo'lgan ekan. Ручка si bir необычный ekan buni qo'shiray. Bu Wi-Fi'dan boshqarsa bo'ladi, sensor управления полностью, dual fan cooling deydi. Bu qurib bir yerdan puflamaydi, har bir polkadan puflaydi. Ham ibellar ham yana Katta xo'jalik, havoni ha. aylantirib turaveradi-da. Hovli joyga qo'ysa. Tailand сборка Buni qarasam dahshat. Qarasam. Ey, voy, voy. Aynalar bor. Uraverma. Zo'r narsa ekan. Siypalab yuraverasan ku. Японский. Вообще приятный narsa ekan bu. Yana. Bunga havas ketdi, lekin shundan birini qo'ysak, ha? Bloger hovlisini Xudo xohlasa. Zo'r tushib turadi ekan, vahiy. Mazali. Yetdik ya. Bu yoqdan keyin 19 millionlik 14 million 14 million 257 mingga tushgan yana. 802 LG model. 25% скидка da. Bu safar toza toza vajda gap. Doimunda TCL bu 25% chegirmada yana og'a. Ichi yana metal cooling, металлический plastin уже vajda pifat bilan o'sha. Keyin qarang og'a, buni puli zo'r. 11 million sotilib turadi, yana 8 million 257 ming so'mdan kelib, yana shuni katta холодильник masalasi bo'ladi. Keyin 25% bunda скидка. O, aynan 4 4 eshikli. eshikli yana 7 brendiniki 10 million sotilib turibdi, 25% chegirmada yana og'a 7 million 800 ga xarid etsalar bo'ladi yana. Yodingizda bo'lsa, buni arzon qo'ydik-ku, yana arzonlatdik buni og'a. Beston 12 million 35% скидка ga tushib 12 million sotilib turgan, 7 million 800 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi endi. Yana shu 4 eshikli yana. Shkaf bilan ichi. Metal cooling hamma narsalari bor. Keyin bu yoqda tadbirkorlarimiz uchun, do'konchilarimiz uchun yana bunday vitrinli холодильникlarni ham chegirmaga qo'yib berdik. 7 million 300 sotilgan, 20% chegirmada 5 million 848 ming so'mdan xarid etsalar bo'ladi yana. Suv напитка lar sotmoqqa zo'r Zo'r. холодильник bu yana. Katta raqamdan desalar, endi katta raqam bu yana. 10 million 10 million 140 ming, 20% chegirmada 8 million 112 ming so'mga xarid etsalar bo'ladi. Texnika hamma ham olmaydi-ku, masalan, olib qo'ygan odamlar ham bo'lishi mumkin. Shular shu videoni bir kerak qidirib yurgan odamlarga bir tashlab qo'ysalar ham bir. Savob ichayotgan bo'larlar deb o'ylayman endi bir ro'za Ramazon Hafta davomida yana Hafta davomida. Ramazon haftaligida скидка lar yetib turibdi. Ha. Endi bu ikkinchi этаж ham chiqib ko'rasiz. Mebellar ham Mebellar ko'radi shu bor. Amirbek xudo xohlasa ko'rsatadi og'a. Nima deymiz? Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Shu o'rinda men bilan endi xo'shlashadi obunachilar. Kelaverasizlar, soat 9 dan kechki 10 gacha o'zim shu yerdaman. Cho'tka etib taxlab beraman. Ko'nglingiz zaydin bahoda, ko'nglingiz zaydin qilib, iloji boricha shunga harakat qilamiz endi og'a. Sog' bo'lasizlar dedik. Ya. Kelaverasizlar. Nechta Amirbek, yaxshimisan? Rahmat. Harmon ro'zalar bilan. Rahmat, ham harmon. Bu yerdan qo'yib berdingizlarmi? Yolg'on, Ramazon 15 foizdan haftaligi? 70 foizgacha qo'ydik bu yerdan. 70 foizlik bor mana bu yerda. Bor, Qani Milky shundan Way'lar keladi? qo'ydik. Ha, Milky Way'larmi? 660 ming so'm sotilgan, 198 ming so'mdan turibdi. 198 ming so'mdan ha? Ha, прихожка lari to'g'ri keladi ekan, Mazasi xaridorlari ham bo'ladi. Qalin bu. 198 120 220. Ina, bu yerlarda yozilgan ina размер i ham Aha, Made in Turkiyada qo'yibdi. yaxshi. Bilinmay yana. 70 foizlik скидка yetib turibdi bu yerda. Ha? Keyin коврик lari bor. Faqat shu коврик larga qo'ydingizlarmi 70 Mana ham bulara. Ha, прихожка da коврик lar yana 370 mingdan sotilgan, 110 ming. 111 ming so'mga Tushdi. turibdi. Ha. Bir hafta qo'yiladi axir, ha, bu? Tamam, bir hafta içinde xudo xohlasa успеть etib qolsalar подарочный zo'r. Aha. Прихожка lar tushgan 2 million 600 dan sotilgan 20 foizga tushib turibdi 2 million 82 ming so'm naqd bular. Va har safar har xil variantlar keladi, ha, sizlarga. Yine bu Bular 25 foiz. Bam zo'r sotilgan va 3 million 820 ming so'm edi 2 million 865 ming so'mga beri 3 million 400 dan kamina sotilmagan bu. Доставка lari bor axir. Доставка etib beramiz xudo xohlasa. 2 million 941 ming so'mlik прихожка 353. 2 million 353 ming so'mga tushib turibdi yana. Ha. Yaxshi. Ullusundan kerak desa ullusi ham bor. Bumi? Ha. Ha, mana bu yon tarafida купейный shkaflar ham bor, ha? Ha. Bu ham. Ha, 3 eshiklimi? Ha. Qorsa turibdi. Eshiklar bir-birisine deyib turibdi-da. Uch eshik bor-ku bu yerda. O'rtasida aynan turadi O'rtada shunda. aynan turadi. Ha. Da balandlik ham baland. Bu necha so'm? Bu 5 million 486 ming so'm edi, 4 million 389 ming so'mga tushib turibdi. Bu hamma mebellarga скидка qo'ydingizlarmi? Tamam. Hammasini qo'ydim. Hammasini подряд. Подряд hammasini. Yaxshi. Divan уголок lar Уголок lar zo'r baholarga tushib ketdi. 7 million 800 sotilgan, 6 million 240 ming so'm naqd bular. yetdi. Yetdi. Buni ikki narsam bor, ha, bu İki pufiki, kursi. ikki takasi bor komplekt. Üstlar yo'qmi bunda? Üstlar yo'q. Yine bu penallar ham zo'r baholarga tushib ketdi. 330 размер dagi penal 7 million 53 ming so'm edi, 5 million 643 ming so'mga tushib turibdi. 20% скидка da. Yine bu уголок imiz 8 million 450 ming so'm edi, 5 million 915 ming so'm 30 foiz. Takalari bilanmi? Tamam, takasi o'ziniki. Takasi ham o'zindami? Tamam, o'ziniki. Ikki danasi bo'ladi buni. Tamam, ikki taka, ikki pufiki bor. 8 million 450 mingmi? 8 million 450 ming so'm edi, 5 million 5 million 915 'a tushdi. 915 ga tushibdi. 30% скидка da. Yomon emas. Bir hafta davomida Tamam. obunachilar bir hafta davomida bo'ladi ekan bu. Kelib olaveradilar. Ramazon haftaligi aksiyasi. Bular ne? Bular 16 13 millionmi? million 120 ga tushdi. 16 million bo'lgan 450. O'zi shunday 20 mi foiz baho? tushgan. Shunchalik qimmat bo'ladimi? Fabrika haqi. Zavodni o'zi inshor o'tirishmaydi. Endi bu o'tirasiz-ku siz. Bu yermi? Siz o'tirasiz, yoningizda yana bir odam o'tirsa, sizga мешать yo'q uni. Kreslosi dim удобный. Nerniki bu? Bu Toshkent fabrika Muborak mebel. Muborak mebel. Приятный narsa da. Журнальный столик ham shuni ichidami? Отдельный. Отдельный mi? Ha. U necha so'm? Bu 2 million 200 ming so'm. 2 million 200. Ha. Yine bular demir karkasdan chiqqan 100% hamma yeri. 5 20% скидка da. Ha, 4,5 million so'mga tushib turibdi. 5 million 656 ming 4 million 525 mingga tushib turibdi. Ha. 4,5 Bunda million. Yog'och xilisi shuni bilan bahosi tushib turibdi. Buni bir klient menga aytdi nesi. Boshqa. Bormi bundan? Bor. Yine-ku. 4 4 million million 900. 90. Ha, 4 million 902 ming. 3 million 900. 922 mingga tushib Ha. turibdi. 1 million 20 ming so'm arzonlab turibdi. Keyin divan kreslolar bu yoqda. Bu поделка bu original. Necha bilsa bo'ladi uni? Buni tikinlaridan bilsak bo'ladi. Bu nerda chiqqan? Bu yerdami? Yo'q, bu sex nimaji, bu Toshkent fabrika nimaji. Bu shunda 9 million 520 minglik 7 million 616 mingga tushib turibdi. Balki 16 million 400 ming so'mlik 13 million 120 ming so'mga tushib turibdi. 20% скидка. Ikkisi ham 20% da xohlasangiz originalni olinglar, xohlasangiz Подделка. Подделка sini olinglar. Подделка si ham bo'lar ekan mebellarni. No, 2-3 xil varianti bor. Bunda yotsang ham bo'ladi ha. Kengaytirib, bor. Yarim спальник u. Bu спинка lari kengayami buni? Aa, Ya shu turishindami? yo'q, bu keladi bu yana. Ha, o'zi kengayib turibdi bu, ha? Ha. Ba'zi kengaytirib turibmiz ko'rishlari uchun. А так endi keladi bu. Tortiladi. Ha. Yatsam bo'ladi ekanda, ha, Ha. Спальня yotib. 2 в одном, 3 в одном даже bu. 25% скидка da bu. 10 million 382 ming. 7 million million. 787 ga tushib turibdi. Bunda shu ikki kreslosi bor, bir divani bor. Ha. To'g'rimi? Bunda penallar ham скидка ga tushib turibdi. 9 million 689 ming so'm sotilgan. 7 million 752 ming so'mga tushib turibdi Toshkent sex. Иранский karkasa qiziqadigan mijozlarimiz bo'lsa, divan kresloni shuning modeli. 13 million 968 ming so'm edi, 11 million 175 ga tushib turibdi. Nov иранский karkas deb aytaman. Havan karkas o'zi Eronniki bu. Shuni stil bo'ladi. Ha. Quymadan bular. Bular nechaga tushib turibdi? 11 million 175 ga. Bahasi qani, shumi? Ha. Ustlari ne? Ustlari отдельный mi? Ha, ustlari отдельный. O отдельный. 2 million 263. Yavidan birisi turadi-ku. Ey, penaling nechik bu? Bu стенка Ustdan variant bu. Ha. O'tib ketibmi? Ha. 20% aksiyada bo'lib turibdi. 9 million 633 ming 7 million 707 mingga tushib turibdi. Bu 280 размер dan bu. Shuhrat amini agar Shu bir o'zi ha buni. Ha. Bu uyingizga olib borib 280 размер ga qo'ysangiz, dimamoni вид i ko'nglingizdagi nim bo'lib turmaydi. Shuning uchun ободок qo'shganlar buni. Ha. Ana shuni hisobina ham богатый bo'lib turadi, ham ulug'roq dim bo'lib ko'rinadi-da. O'rtada televizor Televizor. ko'p qo'yaveradilar. Ha. 65 lik yetadi. Pastda скидка da bor axir ha. Havang bor. Bu yerda 3,5 metrlik penalimiz 25% скидка ga tushib turibdi. 6 million 447 ming so'm sotilgan, 4 million 836 ming so'mga tushib turibdi. Penalni rangi необычный narsa. Ha. Kombinatsiya bo'lib ishlangan, золотистый bilan коричневый. Коричневый. Ha, ikkisi. Yana bu toza kelibdi. Ha, zo'r Divan свет. Kreslo. Свет ham yaxshi ekan, ko'rinishi ham 20% aksiyada 18 million 285 ming so'mlik divan kreslolar 14 million 628 ming so'mga tushib turibdi. Ustlari ham shuni ichida. Komplektda yetdi. Komplektida yetdi. Aha. Ana u sizni uyingizga bergan narxi bunda. Oho, assortiment ko'paytirib Assortiment beribdi. ko'p keldi. Ha. O'zi shunday bo'ladi. Ya'ni qorasi ah. Nim boshqacha. Olganingdan keyin assortimentga turibdi, ha? Bom скидка ga tushdi, ha? 4,5 million edi, 3 million 300 ga tushdi. Yaxshi ustar. Demir karkas. Zo'r vach. Kichkina yerlar ham ketib qoladi. Ha, o'zi kichkina yerdan ko'p odam sig'ib turaveradi ekan. 6 odamlik. Balki kursilarni olib qo'ysam bo'laveradi. Ha. Boshqa xonalara. Ustar kursilar xohlasangiz ustarini отдельный oling, xohlasangiz kursini отдельный oling. Aha. 12 dana kursi 10 million 943 ming Kursini so'm o'zimi? bo'lgan. Ha. Aha. 8 million 755 ming so'm g'o'z daraxtiniki. Xo'p, bu ustarimi? Ustar 10 million 904 ming so'm edi. Bu fabrikani ustari. Ulayib kichayadi, tegish shkaflidan buni. Aha. 7 million 633 ming so'mga tushib turibdi. Mo qara, bu 20 million borami agar shuni o'zini olsa? Boshqa vaqtda. Ha. 21 million 800 ga boradi ekan. 21 million 847 ming so'm bo'ladi. Hozir olib qolish kerak ekan. Hozir Bir vaqti, haftaning ha. ichida. Hozir vaqti. Shunda jala скидка bo'lib ketadi ekan, no? 12 odamlik, ha? Ha, 12 odamlik. Ino bu boshqa narsa-ku, bu, ey, круглый stol. Voy, o. Arturnikidanmi? Исторический kinolar bor-ku. Ha, Kral ha. Artur Ha. deb qilichlarni qo'yib o'tiradilar-ku. Voh, ey. Shundanmi? Necha, 24 millionmi? Ha, mana kursilari fabrikaniki. 24 million ishi turish, ha? Ha, ustlari kursisi. Круглый stol. Yine alaman desangizlar, необычный ustar. Необычный kursi, kursi toza karkas. Bu fabrikaniki. Hamma bir-birisine qarab o'tiraveradi. Ha. Ham baland. Keng ham ekan axir bu. Mana разница sini ko'rdingizmi bo'yinda? Voy, voy. Ham краска laki zo'r. Bu fabrikanikilar. 24 millionlik 19 milliona tushibdi. 228 ming so'mi bilan. 20% скидка da yana. Ha. Texnobozorga kelaverasizlar, shunday необычный mebellarni olacak bo'lsangizlar. Yanında уголок assortiment ko'p 3 этаж da. 6 million 800 ming, ha? Ha. 4 million 760 mingga tushdi. Ha. 3 o'na 2,5 metr. Ustlari yo'q axir mana. Ustlari yo'q. Ustlari отдельный bo'ladi. Bu ne bu? Qaysi? Спальный komplekt. Спальный komplekt fabrikaniki. 18 million 662 ming so'm edi. 14 million 930 ming so'mga tushdi. Без matras. Доставка, установка lari bizadan bo'ladi. Bir oynalarni bir необычный yotibdilar buni, ha? Zo'r variant bu. 10 dona verji bor buni. Chesteri, стойка oynasi, kostyum ila doni, Voy, sofalar ham zo'r, keng, ulli ishlangan. Bu yerda ham o'tirsa bo'ladi, ham vashlarni qo'ysa bo'ladi. O'tirib, yeyib Yati. ketaveradi. Ha. Televizor ko'rib, ha? Turgandan keyin bunda o'tirsam bo'ladi, bu yerda bir kursi, ne, No. ustar bo'lsa choy ichib, kofe ichib, ha? Конечно. Yo'lini topasiz uni ish qilib. Ah, hey. Necha so'm deding buni? 14 million 930 ming so'mga tushib turibdi. Icham keng ekan axir. Ichi 60 mana chuqurligi. Yuqoridan вешалка bor, pastidan вешалка Мужской, bor. Мужской tarafdan. Bu мужской taraf. Bu yana женский, ha? Женский taraf. Ha. Yana o'zing paltolarni ham qo'yib beraveradilar shu yerga, osib ko'ylaklarni. Bu yoqda полка da ham narsalar turaveradi. Oynasi ham bor ekan axir, ha? Ha, стойка Bu oynasi. Keng ham bor. uylar zo'r tushadi. Bu 3 5lik xona ham tushib ketadi bu. Bu boshqacha varianti. Bu 20% скидка da 18 million 662 mingdan 14 million 930 ming so'mga tushibdi yana. Balki matrassiz axir, ha? Ha, matrassiz, Matrassiz. Доставка, установка lari bizada. Одинарный спальня lar 1 million 390 ming so'm xatarina. Уголок ni ulliroqi kerak desalar, 2.30 a 4.30lik komplektida 3 dona pufiki bor. 6 million 146 mingdan 4 million 916 ming so'mga tushib turibdi. Imunda fabrikani спальня si 10 million 557 ming so'mga tushib turibdi, без matras. Bu скромный vaj yana. Однотонный Mebelni. Zo'r vaj, fabrikani vaj основной. 10 million 557 mingga tushib turibdi. 13 million 196 ming so'mlik komplekt. Yana ruchkasini qaranglar mana, vahi. Mana bu yon tarafini shunday ochamiz ekan. Аккуратный, скромный narsa. Ruchkalar ham yaxshi ekan, zamonaviy. Ha, zo'r vaj bu. Ya ajib-ujib yoqtirmaydigan odamlar bo'lsa, shuni olaverasizlar. Скромный vaj. Аккуратный turaveradi. 11 million 155 ming so'mdan sotilgan спальня 8 million 800 ga tushib turibdi. 20% aksiya. 20%. 8 million 800 ming so'm naqd shtir etsa, доставка, установка qilib beramiz. Bu летний vajlarimiz ham скидка ga tushib turibdi. 4,5 million so'mlik bo'lgan vaj 2 million 795 ga tushib turibdi. Bu 4 kursi, bir ustar. Ha, Luzana firma bu. Luzana. Mana turi ko'p-ku. Ha. Bu chetga eksport bo'ladigan firma bu. O'zbekistonda chiqqanmi? O'zbekiston Toshkent fabrikani vaji, lekin chet eksport bo'ladi. Shuning uchun ham baholari boshqalarga qaraganda ajralib turadi. Bu komplekting nechiga edi? Bu ko'rinishi boshqacha ekan. 10 vaji bor buni. Bu yerlar обои o'xshab ketadimi? Атаченто o'xshaydi. Ha, Атаченто. Обои ham o'xshaydi ekan. Necha so'm bu? Bu 15 million 646 ming so'm. Bu ham aksiyadami yo tushmadim. Aksiyada. Bundan ham shu 20% ni minus aytib kommentariya yozib qo'yarsizlar. Yechada yo'q baho. Matras отдельный. Matras отдельный. Ha. И bundan toza спальный geldi. Mix Symphonic. Buni kravati past ekan a? Ha, high-tech variantdan bular. Bu ham fabrikani vaji. Toshkentnikimi? Toshkent fabrika Mix Info. Ina. Buni o'zi biladilar-ku. 12 million 630 ko'paytiraman 20%. Men bilmas ekanman shuni. 2 million 500 ming so'm. Yana toza narsa. Minus 2 million 500 ming so'm. 10 million 130 ming so'm. Доставка, установка bizadan bo'ladi, xudo xohlasa. Matras отдельный. Ha, mer polka buni. Ha, bu yog'i вешалка ekan. Ikki yon cheti вешалка, ha? Ha. O'rtasi polka. O'rta polka. Yangilik bam. Toza vaj. Shunda bir hafta davomida shu скидка lar bo'ladi, to'g'rimi? Двухспальный yana matras satrasi bilan 2 million 390 ming so'mga tushirib qo'yibmiz. Shu kravatni o'zi, ha? Ha. 3,5 million bo'lgan, 2 million 390 ming so'mga tushib turibdi. Naqd bilan. Bo'ladi o'xshaydi, ha? Qolganini endi Kelsalar, xudo obunachilarimiz xohlasa, yana o'zlari kelib tushuntiradi. Turib, ko'rib, tanlab, o'zlaringizga yoqqan vajlarni olsangizlar, olib borib доставка sini qilib beradilar, установка larni qilib beradilar, garantiyalardan bosib beradilar. Ana, baxtli bo'ling. Xizmat etaveradi. Ava. Yashayverasizlar bu yonana. Xudo xohlasa. To'ydan ham boshlab beraversa bo'laveradi shu Xudo vaqtda. xohlasa. Hozir narsalarni olib qo'ysa, keyin Ramazon tugagandan keyin Bosib ana beradi. Umbalaqa to'yini boshlab berasizlar, hamma narsa tayyor. Maishiy texnika desangizlar, birinchi etajda mebel, спальный komplektlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi, uchinchi etajda Texnobozor do'konida olaverasizlar. Biz esa shuning bilan videoroliklarimizni yakunlaymiz. Yoqqan bo'lsa layklarni bosing, kommentariyani o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ro'zai Ramazonlardan charchamin. Shu yerdan скидка li narsalarni xarid qilib olaveringlar. Xo'sh.